Salom, salom hammaga do'stlar, kanalga xush kelibsiz. Bugungi videomiz nima haqida bo'ladi? Bugungi videomiz TikTokka obunachi yig'ish, juda ham oson tarzda obunachi yig'ish haqida bo'ladi. Buning uchun bizga nima kerak bo'ladi? TikTok Free degan sayt kerak bo'ladi. Men sizlarga saytni silkasi opisaniyada bo'ladi. Va mana birinchi sayt Sayt silkasini albatta opisaniyada yoki komentariyada qoldiraman. Perete vlichni kabinet. Va mana bu yerda ko'rib turishingiz mumkin, menda 20 ta tanga bor. Bu tangalarni men pul qilib chiqarib olsam ham bo'ladi yoki TikTokka nakrutka, ya'ni podpischik ursam ham bo'ladi. Va mana bu yerda mana bu 3 nuqtaga bosamiz, bu yerda mana vivoz sredstva shuni bosamiz va bu yerdan qaysi webmoneygami, kivikashlokkami, yandekstengigami xolaga narsangizga chiqar bo'lishingiz mumkin va o'shani tanlaymiz va bu yerdan minimalni summa vivoda 50 monet va minimalni 50 monet aka va menikoli 20 chiqarib ololmayman. Bu yerdan zarapatat bo'limida siz shu tangachalarni ishlashingiz mumkin. Xolagan akkauntingizni tanlaysiz. Va bu yerda mana podpisatsiya na z shu kanalga podpisatsiya bo'ldiyapti. 20.5 tangacha menda. Через браузер qilamiz. Va bizni TikTok profilga o'tkazadi. Va shu yerda biz shu odamga podpisatsiya qilishimiz kerak. Podpisatsiya degan joyini bosamiz. Mana podpisatsiya. Ha bo'ldi, biz podpisatsiya bo'ldik. Chiqamiz orqaga obratno. Va mana bu yerda proverit degan tugmani bosamiz. Va mana ko'rishingiz mumkin, o'zi meni balansimda 20.91 bo'ldi. Shunday qilib turib ishlashingiz mumkin. Mana bu yerda yana chiqdi. Yana kirib turib podpisatsiya yoki mana bu yerda like bor. Bu yerdan kirib turib like bossangiz 0.41 tangacha beradi. Bu yerdan podpischik nakrutka rush. Podpischik nakrutka qilish uchun siz mana bu yerda создать задание degan bo'limiga o'tasiz. Bu yerda mana siz akkauntlaringizni chiqarib keladi va bu yerdan nakrutit like degan yoki nakrutit like yoki nakrutit podpischik yoki nakrutit просмотры. Shu yerdan xulagan akkauntingizga mana qanday qilib bosib turib mana sizni videolaringizni chiqarib beradi va shularga like bosishingiz mumkin. Nakrutka qilishingiz mumkin. Hozircha men nakrutka qilmay turaman. Shu video haqida nima deysiz? Video yoqqan bo'lsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lib, kommentariya yozishni unutmang. Va agarda shu videomiz 100 ta like yig'sa, shu saytga qanday qilib registratsiya yoki shu akkauntlarni ulashni ko'rsataman. Sog' bo'ling, bizni kuzatishda davom eting.